Bugungi tibbiy ko'rik yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi haydovchilar uchun tashkil etildi. Yo'lda turli hodisalar yuzaga kelishi mumkin. Insonlarning og'irini yengil qilib o'z manzili tomon eltuvchi haydovchilar esa katta mas'uliyatni bo'yniga oladi. Ularning sog'liqlari ham bu vazifani ado etishda asosiy o'rinda turadi. Shu sababli har bir hududda haydovchilarning sog'lig'iga mana shunday e'tibor qaratilmoqda. Asaka tumanida o'tkazilgan ko'rikka tor doiradagi mutaxassislar jalb qilindi. Tibbiy ko'rikdan o'tish uchun kelganlar viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mutaxassislarining qabulida bo'ldi. Sog'liqlarda muammosi bo'lgan haydovchilarga yo'llanmalar berildi. Haydovchilarning asosan yurak, qon tomir, ko'z kasalliklariga alohida ahamiyat qaratildi. Aniqlangan kasalliklar bo'yicha davolanish tavsiya etildi. Hududlarda bu kabi tibbiy ko'riklar olib borilmoqda. Şoförler bana Asaka şehir vilayetten kegen mutlulardı. Körükten öte yapız. Bunlar geyem rahmet. Biz haydovchilar şülerdi. Anası öz sağlığımızı yani teşrif aldık. Barçası yed rahmet minnettarımız. Vilayet sağlığını saklaş başkanması tamamından mutasiler Asaka Tuman hududuna teşrif buyurdu. Asaka Tuman hududunda tibbi körükten ötküzüş için haydovchilar hem de yolovçularını tibbi körükke calıp kıldık. Tibbiy ko'rikdan ko'zlangan maqsad haydovchi hamda fuqarolarimizni sog'ligini nazorat qilish. Bugun mana viloyatdan Asaka tumaniga sog'liq saqlash xodimlari tashrif buyurdi. Bu sayyorda maqsad sog'liqlarda muammo bo'lsa, kelajakda bartaraf etish. Shu tashkil qilgan odamlarga rahmat. GM garajidan kelganmiz. Garajimiz nomida haydovchilardan minnatdorchilik bildiramiz.